İş beqiyotgan do'stlar diqqatda, ishlaringizni quruqsizlantirib beqiyotamiz. Ish beqishning oldingi sharti yella vaksinadan quruqsizlantirish. Mavu taratarqliq chiqqan qurut. Mavu bo'lsa eg'izdan chiqqan, ya'ni qus bilan chiqqan qurut. Ya'ni bu nemishqa eg'izdan chiqadi deganda uzoq muddat quruqsizlantirish darsi bermaganda, ulanmaganda shu eg'izdan chiqadi. Balkim nechalarning ishlari yuz berib baqqan. Masuaga javob bermasam, quruqsizlantirish darsi bergandan keyin nemish ishlardan ichidan qurt tushganini bayqamaymiz debsizlar. Bu endi ba'zi ishlarninki ichida bor bo'lsa, shu mazgilda qurt bor qolsa, to'g'ri bergandan keyin haqiqatan siz bayqayalaysizlar. Ba'zi ishlarning ichida siz bergan shu vaqtda qurt yo'q, shunga siz bergandan keyin qurt tushganini bayqayamaysizlar yoki qushaq lechingilik holatda bo'lib qolsa, uni bayqayamaysizlar. İşinizdə hər qandaq normalsızlıq əhval görülməyən təqdirdəmi yaz vaxtı bir ayda bir qetim, qış vaxtı 2 ayda bir qetim çox quruqsuzlantırış darsı verib durub beqişiniz kerak.